salom do'stlar ko'pchiligimiz ko'p mablag'imiz bo'lishligini va xohlagan narsamizni sotib olishni hattoki qimmatbaho san'at ashyolarini kolleksiya qilishni orzu qilamiz ba'zi milliarderlarni ma'nosiz xaridlari uchun masxara qilishsa ba'zi milliarderlar oltin yoki brilliant bilan qoplangan iyphonelarni sotib olishadi ba'zilariga hashamatli saroylar va yaxtalar sotib olish yoqadi ularni aqlsiz milliarderlar deb atashimiz mumkin hozirda dunyoda bir yarim mingga yaqin milliarderlar bor va albatta hammasi ham hashamatli turmush tarziga ega emas sababi ular aql bovar qilmas ma'nosiz xaridlar qilishadi va bizda birgina nimaga degan savol paydo bo'ladi bugun biz sizlarga milliarderlarning eng ma'nosiz xaridlari top to'qqiztaligini namoyish qilamiz to'qqizinchi o'rinda Clive palmer titanik 2. Clive palmer avstraliyaning yirik ishbilarmoni shuningdek sobiq siyosatchi yana temir koni nikel va ko'mir qazib olish bo'yicha yirik korxonalarning egasi 2013 yilda uning sof kapitali 1.5 milliard dollarni tashkil qilgan aynan shu yili palmer eski titanik nusxasini yasamoqchiligini aytdi va unga titanik 2 deb nom berdi bo'lajak kemaning narxi 600 million dollardan ortiqni tashkil qiladi uning maqsadi asl titanik kemasidagi barcha detallarni o'xshash bo'lishini xohladi kemada barcha xavfsizlik tizimini joriy qildi va falokat yuz berganda barcha yo'lovchilarni qutqarish uchun qayiqlarni ham rejalashtirdi kemaning qurilishini tugatish ikki ming o'n oltinchi yilga rejalashtirildi keyin esa ikki ming o'n sakkizinchi yilga ko'chirildi keyin esa umuman ikki ming yigirma ikkinchi yilga cho'zdirildi palmerning bu rejasi asl titanik qulashi natijasida halok bo'lganlarni eslab qolish uchun imkoniyat deb hisoblaydi sakkizinchi o'rinda stiven koin simon akula steven coin bu amerikalik sarmoyador hej fondining menejeri va xayriyachisi u kelajakda point yetmish ikki fondining va sac kapital adazersnin menejeri bo'lish niyatida uning jamg'armasidagi pullari o'n to'rt milliard dollar va u tarixdagi eng g'alati xaridlardan birini amalga oshirishga qaror qildi u demni herstning bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilda ishlangan tiriklarning ongida o'limning jismoniy imkonsizligi deb atalgan asarga qiziqib qoldi bu katta akvariumdagi maxsus eritmadan tayyorlangan yo'lbarssimon akula ikki ming to'rtinchi yilda steven koin bu asarni noma'lum summaga sotib oldi ba'zi san'atshunoslar koinni bu asarni sakkiz milliondan o'n ikki million dollargacha bo'lgan narxda sotib olgan deyishadi ammo bir necha yil o'tgach demni herstning akulaga noto'g'ri kimyoviy eritmalar qo'llagani ma'lum bo'ldi natijada asar chirib qoraya boshladi shunda steven nima qilganini bilasizmi uning o'rniga yangi parchalanmaydigan kimyoviy eritmalari yaxshi bo'lgan yo'lbarssimon akula topdi agarda siz ham yiliga 2 milliard dollarga yaqin pul topsangiz qandaydir akula almashtirish katta muammo tug'dirmaydi shunday emasmi ro'yxatimizning 7 o'rinida Larry Ellison, gavayi orollari ko'pchiligimiz gavayi orollariga borishni yaxshi ko'ramiz va milliarder Larry Ellison ham juda yaxshi ko'radi hozirda uning sof kapitali 64 milliard dollarni tashkil etadi u oracle kompaniyasining asoschisi va texnologiya direktori hisoblanadi 2018 yilning yanvar oyida forbes jurnali dunyoning eng boy odamlari ro'yxatida uni 8 o'ringa joylashtirdi dunyoning eng boy odamlaridan biri gavayi orollarini yoqtirib qolgan bo'lsa nima qiladi to'ppa to'g'ri u gavayi orollaridan biri bo'lgan lanai orolini 97% yetti foizini sotib oldi bu xarid uchun Larry 300 million dollar sarfladi u yana orolga sayyohlar boshqa gavayi orollarini sayr qilishligi uchun aeroport ham qurdi hozirda orolning maydoni 87 yetti ming gektar qismida 3000 dan ortiq sayyohlar istiqomat qilishadi oltinchi o'rinda sheyx hamad ulkan yozuv orol sotib olgan milliarderlar ro'yxatida faqat lari elson emas arab amirliklari sulolasining a'zosi sheyx hamad bin hamdan al nahyan al futesi nomli uncha katta bo'lmagan orolni sotib oldi uning niyati orolda o'z ismini yozdirish edi u ismini shunaqa katta bo'lishini xohladiki kosmosdan turib qarasa ham ko'rinishligi kerak edi ikki ming o'ninchi yilda hamad ismini google sputnik kartasidan ko'rish mumkin bo'ldi h harfi bilan d harflarining oraliq masofasi 3 kilometrdan oshdi Bu esa 1 kilometrga yetdi u dengiz suvi yozuvini yuvib yuborish mumkinligini o'ylab qoldi keyin esa yozuvda suv kirishligi uchun kanallar ochdi va suv yozuvlarini to'ldirdi bir necha yil o'tgach yozuv yo'qolib qoldi ishchilardan biri sheyx hamadning orolga ism yozdirish g'oyasi yoqmaganini va yozuvni qum bilan to'ldirishni buyurganini aytdi 5 o'rinda brune sultoni mashinalar kolleksiyasi brune sultoni dunyoning eng katta qimmat mashinalar to'plamiga ega bo'lib 2008 yilda forbes jurnali uning jamg'armasidagi pullari 20 milliard dollar ekanini yozgan uning kolleksiyasida 5000 dan ortiq mashinalar markalari mavjud eng nomdorlari Lamborghini, ferrari hatto ki Rolls-Royce va McLaren mashinalari ham bor uning avtoturargohida ba'zi bir markadagi avtomobillardan o'ntadan yig'ilgan bu kolleksiyadagi avtomobillarning ko'plaridan foydalanilmagan ham ba'zi avtomobillarning holati turargoh issiq va quruq iqlimligi sabab yomonlasha boshlagan yana bruni sultoni har biri yigirma million dollar turadigan yuzdan ortiq maklaron f bir rusumli avtomobillarga ham egalik qiladi bruni sultonini keraksiz mablag'i ko'p inson desak adashmaymiz chunki u qimmat avtomobil to'plamlari va 24 karatli oltin bilan qoplangan rolls royce avtomashinasiga ham ega aytgancha bu mashina ham boshqalar qatori juda kam ishlatiladi 4 o'rinda bidzina ivanishvili ulkan daraxtlar bidzina grigorevich ivanishvili 2012 ming yilda gruziya bosh vaziri lavozimida ishlagan biznesmen 2017 yilda uning bo'yligi 4,5 milliard dollarga baholangan hattoki bir vaqtlar bidzina pingvinlari bo'lgan o'z hayvonot bog'iga egalik qiladi degan mishmishlar ham bo'lgan ammo bizda aniq dalillar yo'q shuning uchun biz bu milliarderning boshqa xatti harakatlarini ko'rib chiqishga qaror qildik masalan 100 yillik daraxtni qazib olib o'zining shaxsiy parkiga ektirdi uning jurnalistlarga bergan intervyusida doimo ulkan daraxtlardan hayratlanishini va yana unga yaqin shunday daraxt ekishini aytadi ulardan biri og'irligi taxminan 650 tonna keladigan lola daraxti edi qora dengiz sohlidan daraxt tashkil etgan ishchilarning aytishicha yuklarning juda ham og'ir ekanidan ko'p vaqtimiz kemalarning dvigatelini ta'mirlashga ketadi deyishadi uchinchi o'rinda bill gayts shahar qurilishi bill gaytes dunyoning eng boy odamlaridan biri va microsoft kompaniyasining asoschisi uning bo'yligi to'qson bir milliard dollarni tashkil qiladi va sayyoradagi eng boy odamlar top o'ntaligida ikkinchi o'rinda turadi bill o'zining ortiqcha bo'lgan pullarini qayerga sarf qiladi deb o'ylaysiz u o'zining xususiy aqlli shaharchasini qurish uchun arizonadan yigirma besh ming gektarlik yer sotib olish uchun sakson million dollar sarfladi bil gayts o'zining belmen partners kompaniyasi bilan hamkorlikda belmen deb nomlangan butun bir shahar qurish uchun feniks shahridan qirq besh daqiqalik masofadagi yerni sotib oldi ular bu shaharda taraqqiyot uchun fikrlaydigan ilg'or texnologiyalar kommunikatsiya infratuzilmasi ixtiyorida bo'lgan odamlar jamlanmasini xohlashdi ular hatto yangi ishlab chiqarish texnologiyalari va yuqori tezlikdagi ma'lumotlar uzatish markazlari tarmog'ini ham joriy qilishdi belmon partners kompaniyasi vakillari shaharning to'rt ming gektar maydonini ofislar va chakana savdo uchun ajratishni va besh yuz gektari maktab ta'lim markazlari uchun qolgan qismi sakson ming kishilik turar joy maydoni bo'lishligini aytishdi bu yangi shahar aholisi uchun ilg'or turmush tarzini ta'minlaydi ikkinchi o'rinda jeff bezos soatlar jeff bezos internet kompaniyasi amazonga ge asos solgan taniqli amerikalik ishbilarmon investor va xayriyachi ko'p yillar davomida bill gets dunyoning eng boy odami bo'lib kelgan ammo yaqinda jeff bezos bu unvonni o'ziniki qildi hozirgi paytda uning boyligi bir yuz yigirma to'qqiz milliard dollarni tashkil qiladi jeff bezos ko'p loyihalarga qo'l urgan masalan tovar yetkazib beruvchi dron loyihasi va xususiy kosmik parvozlarga ixtisoslashgan Blue origin kompaniyasiga asos solgan va ko'pchilik bilmaydigan ma'lumot u o'zining 42 million dollar pulini 10 ming yil davomiy ishlaydigan soatga sarfladi balandligi 150 yuz metrni tashkil qiladigan ushbu soat g'arbiy texas tog'larida bo'lishligi rejalashtirildi soat tunu kun harorat sikllari bilan ishlaydi Bezosning aytishicha bu soat uzoq muddatli tafakkurning timsoliga aylanadi va ushbu soatlar tufayli kelajak avlod bizning hozirgi avlodimiz o'ylagan va ularga g'amxo'rlik qilayotganlarini tushunishini qo'shimcha qildi shuningdek jeff bezos o'zining twitterdagi sahifasiga soatni yasalish haqidagi video kadrlarni ham joylashtirdi birinchi o'rinda niklas nikolas uy uysiz milliarder xayriyachi va investor niklas bergren xususiy berlin holding kompaniyasining asoschisi u shuningdek huffington post online nashri va global muammolarga qarshi the world post nashri tashlagan hozirda forbes jurnalidagi uning holati 2 milliard dollarni tashkil etadi Nicholasning bizni aqlsiz milliarderlar ro'yxatimizga uning g'alati qilig'i jalb qildi siz hech qachon uni uysiz milliarder deb o'ylamaysiz axir qanday qilib milliarder uysiz bo'lishligi mumkin haqiqat shundaki ko'p vaqtgacha hech qanday turar joy sotib olmagan ammo u mehmonxonalarda yashab kelgan ko'p yillar davomida nikolas o'zining shaxsiy samolyotida dunyo bo'ylab sayohat qilib hashamatli mehmonxonalarda tunagan bunday turmush tarzini faqat oila qurgandan keyin to'xtatdi hozirda uning pullarining katta qismi ko'chmas mulkka sarmoyalangan bugungi dasturimiz shulardan iborat azizlar kanalimizga obuna bo'ling lake va kommentariyalarda o'z fikringizni kutib qolamiz xayr